Bismillahirrahmanirrahim. Allohning rasuli Muhammaddan Rum hukmdori Xiraqlga hidoyatga ergashganlarga salomlar bo'lsin. Ammo abad men seni islomga da'vat qilaman. Musulmon bo'l, omon bo'lasan. Alloh ajringni ikki barobar qilib beradi. Agar yuz o'girsang, fuqarolaring gunoh ham senga bo'ladi. U arab o'lkalaridan chiqqan yangi payg'ambar haqida gapirmoqda. Yahyo payg'ambar ham najotga chaqirib, sahrodan chiqmaganmidi? Qibtiylar hukmdori Muqawqisga. Allohning rasuli Muhammaddan Fors hukmdori Kisroga. Musulmon bo'l, omon bo'lasan. Alloh ajringni ikki barobar qilib beradi. Agar bosh tortsang, majusiylarning gunohi ham senga bo'ladi. Ey sahroy arab. Hali sen Fors podshohiga qanday ibodat qilishni o'rgatmoqchimisan? Muhammad Allohning rasuli. Who gave him this authority? Unga bu huquqni kim berdi? Alloh u zotni olamlarga rahmat qilib yubordi. Risolat Islom tarixi. Bosh rollarda Hamza Abdulloh G'ays, Hind bint Utba Munovosov, Ahmad Mari, Muhammad Arabi, Ali Ahmad Solim, Mahmud Said, Hasan Jundi. Montajchi Husayn Afifi. Bastakor Moris Yar. Ssenariy va dialoglar muallifi Abdulhamid Javda Saxhor, Tavqiq Hakim, Abdurahmon Sharqoviy, Muhammad Ali Mohir. HAL Craig ishtirokida diniy maslahatchi Alloma Shayx Abdulloh Aloyili, prodyuser va rejissyor Mustafa Aqqot. Film Asqariy Sharif mas'ul hay'ati tasdig'idan so'ng suratga olindi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ushbu Qur'onni toqqa nozil qilganimizda uning Allohdan qo'rqqanidan titrab qaqshab, parchalanib ketganini ko'rar eding. Ha, Parvardigor tog'lar ham ko'tara olmaydigan narsani zimmasiga olishi uchun tanlab olgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qadrlari shu qadar baland, shallari shu qadar yuksakki, u zotning tasvirlari va ovozlarini berish mumkin emas. Shuning uchun ham film asnosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rinishlari, ovozlari, hatto soyalari ham ko'rsatilmaydi. Milodiy 6-asr. Dunyo zulmatlar ichida to'lg'anar edi. Xuddi shu paytda Makkada Muhammad ibn Abdulloh sollallohu alayhi va sallam tavallud topdilar. Bu paytlar Makka karvonlar u tojirlarning uchrashuv joyi, arablar muqaddas sanaydigan but sanamlar o'chog'i edi. Urush harom qilingan oylarda qabilalar o'zaro nizolarni ortga surar. Bu paytda ularning vakillari Makkaga bexavotir kelar. Qohillar Ka'ba atrofidagi but sanamlarga atagan qurbonliklarni olib kelishar edi. Ibrohim alayhissalom yagona Allohga iymon keltirgan hojilar uchun ziyoratgoh sifatida barpo qilgan Ka'bada o'sha paytda arab qabilalarining adadicha 360 ta but to'plangan edi. Makkani boshqarishni Quraysh qabilasi o'z qo'liga olgan edi. Davlatman Banu Abduddor urug'i hamda yirik tijoratchilar olixalarning bayramlarida but sanamlarga xizmat ko'rsatib, savdolarni yurgizib olardilar.
Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bobosi Hoshim avlodi esa Makka ga kelgan hojilarni mehmon qilishni tanlagan edi. Janob Umayya. Bilal. Bu kim? Qanaqasiga? Axir qarzimni bir necha barobar qilib qaytardim-ku. 5 yildan beri to'layman, axir. Bilmaysanmi? Ribo degan narsa ko'payaveradi, ko'payaveradi. Anavi senikimi? Lekin eshagim menga dala ishlarida kerak-da. Bor bu sotim ham shu. Bu eshak qarzingni yarmini ham qoplamaydi. Bolani berasan. Bolamni? Bugun bozor qalay Umayra? Hozirgacha noma'lum. Karvonlardan hanuzgacha darak yo'q. Bu yilgi olixalar tilladan yasaldi. Tijorating ham olixalarga yarasha bo'lsa edi. Xirmonimiz to'lib toshardi-ku Abu Sufyon. Ana, Shom karvoni ham keldi. Ertaroq kelibdimi? Shimoliy quduq tomonga yana 5 kishini qo'sh. Nechta jonliq so'yaylik? 70 tami? 100 ta qilaver, Makkani obro'sini tushirma. Boshliqlarga esa 10 ta barra qo'zi. Boylikka hirs qo'ygan kimsa bir kun kelib qolar kulguga. Boylik yig'ib sarf qilishni bilmasa bir kun kelib aylanur bechora qashshoqqa. Kimki bo'lsa jasoratli va mart, bu albatta ishoradir Abu Sufyonga. Bu Harbning o'g'li bo'lib, u bilan karvonlaringiz yuradi sokin. Unga qancha ishonsangiz arziydi boyligingiz. Manzilingizga yetasiz omonlikda. Xonim, mana Xitoy shoyisi. Silliqqina ko'zni quvnatadi. Xo'sh, qalay? Yaxshi. 7 gaz. 20 dirham bo'ladi. Bu Abu Sufyonni xotiniga ham. Istagan narxingizni olavering, xonim. 15 dirham. Zo'r oliqa yasabsan. Endi senga bundan abadiy savob tegib turadi. Hey Abu Lahab. Ana o'tirgan kishi kim? Meni nari olib ketinglar. Meni hamma narsadan mahrum qildilaring. Nima uchun Muhammad bizni bunday kuzataveradi? Nima uchun? Jiyanimga nimadir bo'lgan shekilli. Nega uni tiyib qo'ymaysan? Bir kun o'ziga kelib qolar. O'ziga kelib qolar? 40 yoshda-ya? Ayni 40 chillama yoshida uzlatga chekinib, g'orda dildirab o'tirishni issiq yumshoq to'shakdan ko'ra tog'i toshni afzal ko'rsa-ya. Axir
Xadicha day badavlat ayolning eri bo'lsa, Makkaning eng yaxshi narsalarga ega bo'la olsa. Uzona, farovonligimiz olixasi manotni. Naslu nasab olixasi lotni. Hamda taqdirimiz qo'lida bo'lgan. Karvonlarimizni asraydigan Xubalni g'azablantirishga jur'at qilgan odam. Bunday odam o'zini halokatga tashlaydi. Odamlar ko'z o'ngida olixalarni inkor qilish o'ta xatarli ish. Bid'at. Nonko'rlik. Isyonko'rlik. Muhammadga biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. Har gal shu bozor tarqaganda kelasi yili uni ko'ra olmasam kerak degan o'y meni qayg'uga soladi. Ey Abu Tolib! Ey Abu Tolib! Abu Tolib! Abu Tolib! Hovliqma, ey Zayd. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Hiro g'ordan tushdilarmi? Yo'q. Hali uni ko'rmadik. Meni Xadicha yubordi. U zotni siznikiga tushgan bo'lsalar kerak, deyapti. Balki Abu Bakrni uyidadir. U yerdan ham so'rab ko'rdim. Demak, hali ham g'orda ekan-da. 3 kundan beri? Bu safar uzoq qolib ketdi. Unga tog'da biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. Nima qilmoqchi? Bilmayman, lekin odam tog'ning tepasidan olamni terrorroq ko'radi. O'qi. Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi. Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgandir. U insonga bilmagan narsasini o'rgatdi. Haliyam o'ranib yotibdilar. Vahiy uzotga og'ir kelyapti. Hatto qo'llarini ko'tarishga ham majollar yetmayapti. Uzotni titroq bosyapti. Peshonalardan ter quyilib oqyapti. Lekin gapiryaptilar. Zayd. Jiyanim Muhammadga nima bo'libdi? G'orda yolg'iz tafakkur qilib o'tirgan ekanlar. Farishta kelib o'qi debdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam men o'qishni bilmayman debdilar. Farishta Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qayta-qayta o'qi debdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam esa nimani o'qiy? Deb javob beribdilar. Shunda vahiy farishtasi aytibdi. Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi, Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgandir. U insonga bilmagan narsasini o'rgatdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ham o'qibdilar. Oyatlar go'yo qalblarga naqshlanib qolibdi. So'ng Jabroil alayhissalom qaytib ketibdi. Jabroil?
Muhammad sallallohu alayhi vasallam g'ordan chiqqanlarda ko'kdan ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz Allohning rasulisiz. Men esa Jabroilman. Degan ovozni eshitibdilar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam uylariga qaytib kelib ko'rganlarini Hadijaga aytib beribdilar. Hadija, xursand bo'ling, sabotli bo'ling. Hadijaning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, men bu ummatning payg'ambari bo'lishingizni umid qilaman debdi. Ey Zayd, buni yana kim e'tirof etdi? Birinchi bo'lib Hadija, Ali va Abu Bakr e'tirof etishdi. O'zing hammi? Albatta, axir men asrab olgan o'g'illarman-ku. Buni Makkada oshkor qila ko'rma. Unga aytib qo'y. Bolaligida kafilligiga olgan amaksi bundan keyin ham uni tashlab qo'ymaydi. Muhammad qarindoshlarini nimaga da'vat qilayotgan ekan? Hali bilmayman. Shuni bilish uchun taklifini qabul qildim. G'or farishtalar, bular bid'at-ku. Abu Sufyon nima deyapti? Buni Banu Hoshim urug'ining ishi deb hisoblayapti. Qanaqasiga bidat bo'lsin, axir bunga o'xshash ishlar ham avval o'tgan-ku. Lekin bu Makka uchun yangilikda. Alloh ilgari ham Nuh, Musa, Iso va boshqa payg'ambarlarga vahiy nozil qilgan-ku. Musab kim bu? Jafar. Qo'lingdagi nima? Qur'onning bir surasi. Mehribon rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Vaqtki quyosh buklansa, va vaqtki yulduzlar uzilib tussa, va vaqtki tog'lar sayr qildirilsa, va vaqtki homilasi 10 oylik tuyalar qarovsiz qolsa, va vaqtki vahshiy hayvonlar to'plansa, va vaqtki dengizlar alangalantirilsa, va vaqtki nafslar juftlashtirilsa, va vaqtki tiriklay ko'milgan qizdan so'ralsa, qaysi gunoh uchun o'ldirilgan? Va vaqtki sahifalar ochilsa, va vaqtki osmon qo'porilsa, va vaqtki do'zox lovullatilsa, va vaqtki jannat yaqinlashtirilsa, har bir jon nima hozirlaganini biladir. Jafar, Alloh u zotga bu kalimalarni nozil qilganda o'sha yerdamiding? Ha, u zot ko'rpani ostida qaltirar. Tishlari taqillar edi. Titroqni yengishga harakat qilardilar. So'ng yengil tortib gapira boshladilar. Tong ham otdi. Sen ertaroq boraver, Ammor. Amor.
Qayer deding? Onang xavotirlanib tunib bilan uxlamadi. Qayer deding deyapman. O'zing kechir. Bu mening gunohim. Bu olaha bir umr bizga yordam berib kelgan edi. Lekin o'ziga yordam bera olmadi-ku. Men bunga sig'inishga uyalaman. Haq iloh esa ko'zlarni idrok etadi. Lekin ko'zlar uni idrok eta olmaydi. Ammor. Axir olg'alarni kabida har kuni ko'ramiz-ku. Sendan xavotirlana boshladim. Seni halokatga tashlovchi odamlarga quloq solyapsan. Men Muhammad sallallohu alayhi va sallamga quloq solyapman. Muhammad. Butun Makka ahli uni rostgo'y va ishonchli deb guvohlik beradi. U boshqalarni o'zidan ustun qo'yib sadaqa qiladi. U barchaga salom beradi. Lekin men uning olg'alar borasida xatoga yo'l qo'yishini qabul qila olmayman. Olg'alar insonning ochdan o'lishiga, boyning kambag'alni aldashiga va kuchlining zaifga zo'rlik qilishiga indamay qarab turaveradigan bu olg'alar qanaqasiga iloh bo'lsin? Otalarning aybsiz, gunohsiz qizchalarini o'ldirishiga qo'yib beradigan shu olg'alarni iloh deb o'ylaysizmi? Ayollarni solih kishilarni tanlash erkidan mahrum qiladigan, undan ko'ra o'lim afzal bo'lgan hayotga majburlanishlarga yo'l ochib berayotgan shu olg'alarni iloh deb o'ylaysizmi? Menimcha onang hech narsaga majburlanmagan. Esingizdami, Yosir? Men ham siz ham hech qachon uchrashmagan bo'lardik. Ammo sen ham tug'ilmagan bo'larding. Otam opamni tiriklay ko'mgani kabi meni ham tiriklay ko'mib yuborishiga sal qolgandi. O'shanda opam nozikkina qo'llari bilan o'zining ustiga tuproq tashlayotgan otamning bir barmog'ini ushlab olib, ko'krak emgandek so'ra boshlaganini eslab, bunday qilishga uning qo'li bormagan. Otamning o'sha ondagi mehri tufayli men tirik qolganman. Agar shunday qilmaganida sen ham tug'ilmagan bo'larding. Bu urf-odat, Sumayya. Yo'q, bu jinoyat. Bunday narsalarga yo'l qo'yib beradigan olg'alar sig'inishga loyiq emas. Tongi namozni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan o'qimoqchi edim. Boraver bolam. Ularning huzurlariga bor. U tabarruk zot. Ortidan ikki kishi kuzatyapti-ku. O'qi, o'qi emas. Muhammad yozishni ham o'qishni ham bilmaydi-ku. Lekin gapira oladilar. Nima? Gapira oladi? Men ham gapira olaman. Muhammad nima deyapti o'zi? Havosh. U zot o'zlarga vahiy qilinayotgan Allohning kalomiginigina aytib beryaptilar. Yana qanaqa kalom? Qanaqa iloh? Iloh gapirarmish. Muhammad bekorlarni aytibdi. U zot o'zlarga vahiy qilinayotgan narsaning biron harfini ham unutmaydilar. So'ng o'zlarga vahiy qilinayotgan narsani kotibga yozdiradilar. Allohning so'zlari o'zgartirilmas. Mana shu Qur'ondir. Muhammad tush ko'rish uchun ataylab och yurgan odam. Axir ko'rpani tagida ko'zlarini yumib olib, yashirinib yotadi deyapsizlar. Ha, lekin qalblar doimo uyg'oq bo'ladi. Hey! Ko'p gapirgani uchun tepkilanglar uni. Yo'q. Bu bilan ish bitmaydi. Muhammad hayotimiz Kaba olihalariga bog'liqligini nega tushunmaydi? Biz Kabaning egalari bo'lsak, har yili karvonlar bizga kelib haj qiladi, Kabani tavof qiladi. Biz esa ularga molimizni sotamiz. Ish sen o'ylaganchalik oson emas, yigitcha.
Qanday qilib 360 ta olixani o'zimiz ko'rmaydigan bitta ilohga almashtiramiz? Sizlar uni hamma joyda, shu yerda, uyimda ham, Toifda ham, Yasribda ham, Yamanda ham, oyni ustida ham bor deyapsiz. Unday bo'lsa hojilar Makkaga kim uchun oqib kelishadi? Hamma joyda ham topsa bo'ladigan o'sha yagona ilohlarga uylarda o'tirib ibodat qilishaverishmaydimi? Qurayshdan olixalar ham ibodat ham tijorat uchundir. Shuni unutma. Alloh oldi sotib qiladigan tijorat mol emas. Qamchi esingni kiritib qo'yadi. Hoy bola. Tilingga ehtiyot bo'l. Menda bir savol bor. Eshitishimcha, o'sha ummiysizlarga qulni hojasi bilan teng deb o'rgatayotgan ekan. Demak, o'z pulimga sotib olgan mana bu zanji Bilol men bilan teng ekanda. Ha. Inson zoti borki shunday. Rasululloh odamlar bir taroqning tishlari kabi tengdir deganlar. Bu qullarni yo'ldan uradigan va najot sarobidan umidvor qiladigan bid'at. Bilol. Bu yigitga Makkada hoja bilan tagi past qulning farqini ko'rsatib qo'y. Unga qamchi beringlar. Uni shunday savalaginki, bundan keyin og'zini ocha olmasin. Savala uni. Ur. O'ldir. Savala dedim. Itoat qil. Bo'ysin, ey Bilol. Aytganlarini qil. O'zingni o'yla. Makkaga qanchalik fasod kirganini ko'ryapsizmi? Qaranglar, hatto qullarimizga ham yetib kelibdi. O'z olixalaring bo'lsa ham, sen uchun hojangning olixasidan boshqasi yo'q. Seni sotib olganimdan buyon ruhing ham, jisming ham meniki, Bilol. Hozir aqlingni kiritib qo'yaman. Alloh birdir. Yagonadir. Xo'sh, kim zo'r ekan? U birdir. Yagonadir. Gapar. U yagonadir. Hojangmi? Yo yagona Robbingmi? Alloh birdir. Yakkadir. Alloh yagonadir. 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 Alloh yagonadir. Haliyam tinchitmadinglarmi? Qulni azoblab baqirtirish bilan boshqa qullarni g'alayonga solasiz xolos? Hey Umayya! Umayya! Abu Bakr Bilolni 100 dirhamga sotib olmoqchi. Shoshma. Shoshma. Jazolanayotgan qulni sotish urfimizga to'g'ri kelmaydi. Savdoni egasiga qo'yib ber. 200 dirham Umayya. Abu Bakr, bu Muhammad degani. Qullarni bunaqangi kim oshdi qilaversak, kelasi yili chorvamizni o'zimiz boqamizmi? Olib ketaveringlar. Endi uni menga keragi yo'q.
Men tirik ekanman, menga itoat qilishga majbursan. Nima uchun otamni jahlini chiqaryapsan? Agar ichkilik ichib Makka ko'chalarida sandiraqlab yursam, otamning roziligiga loyiq bo'larkanman-da, opajon. Opajon dema meni. Bu nimasi? Bu nimasi? Hammangiz ham bolalarimsiz, axir. Sen ham. Nima xohlasang, nima istasang, beraman. Ul zot menga xotirjamlik va omonlik berdi. Qo'yavering, ketaversin. Dindan qaytganlarga qo'shilaversin. Bizku mayli. Lekin otamga rahming kelsin. Huzayfa! To'xta! Jiyaning olixalarimizni haqorat qilyapti. Ota-bobolarimizni adashganlikda ayblayapti. Bolalarimizni esa o'zimizga qarshi qayrayapti. Shoshma, ey Abul Hakam, shoshma. Agar men uning fasod qilayotganini bilsam, bunga indamay qarab turmagan bo'lardim. Arablar biz haqimizda nima deyshadi? Makkaning yoshlari kattalarga boshlik qilishyapti deyishmaydimi? Unda menga aytchi, ey Abu Talib, qanday qilib Xudo ovqat yeydigan, bozorlarda yuradigan odamni payg'ambar qilib tanlaydi? Jiyaningga uzoq vaqt chidab keldik, ey Abu Talib. Biz hozir unga ba'zi ishlarni taklif qilamiz, zora qabul qilsa, aks holda ikki tomondan biri halok bo'lgunicha u bilan ham sen bilan ham urushamiz. Agar u mol dunyosida yotgan bo'lsa, uni oramizda eng badavlat kishi qilaylik. Agar mansab martaba istayotgan bo'lsa, uni o'zimizga rahbar qilib olaylik. Agar podshohlikni istayotgan bo'lsa, uni o'zimizga podshoh qilaylik. Va agar saltanatni istasa, unga Ka'baning kalitlarini ham berib qo'yaylik. Quraysh aytgan gaplarni eshitdingiz. Jiyanim Muhammad. Menimcha, o'zingizni ham, meni ham o'ylashingiz kerak. Keksayganimda menga toqatim yetmaydigan ishni yuklamang. Muhammad qanday ulug' insona. Unga dunyo taklif qilinyapti, u esa bosh tortib. Amakijon, Allohga qasamki, bu ilohiy amrdan voz kechishim uchun o'ng tomonimga quyoshni, chap tomonimga oyni qo'yishsa ham, Alloh bu ishni g'olib qilmagunicha yoki shu yo'lda halok bo'lmagunimcha uni tark qilmayman, deyapti. Ulzotga da'vatni oshkor qilish vahiy qilinibdi. Endi haqni baralla hayqirib aytamiz.